Toktaylar, toktaylar, toktaylar. Arkadaki videonu kim tayyarladı? Cimcitlik. Çünkü bitti. Boshlovchi ham, ssenarist ham, montaj ustasi ham o'zimman. Kimni o'pkalanish kerak? O'zimdan. Agarda sizlarga bizning kontentlarimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni, like tugmasini bosishni va qiziqarli izohlar qoldirishni unutmang. Chunki men uchun juda ham muhim. Biz vaqt o'tkazmasdan dasturimizni boshladik. Birdan osmondan qanaqadir g'alati uchar jism paydo bo'ldi. Va yerga hujum qila boshladi. Topdingiz. Bugungi dasturimizda o'zga sayyoraliklar to'g'risidagi filmlarni kuchli 5 taligini sizlarga tavsiya qilaman. Aniqrog'i o'zimga yoqqan kuchli 5 talikdi. Chunki bu filmlar juda ham yaxshi ko'raman va sizlarga ham tavsiya qilaman. Va biz vaqt o'tkazmaylik. Inoplanetnaya vtorzheniye, ozgı sayıralik hujumi. Ozgı sayıraliklar sivilizasyası yerini egallab olishga harakat qilishmoqda. Ularning yo'lidan chiqqan barcha tirik jonni yo'q qilishmoqda. Dunyo bo'ylab insoniyatning omon qolishi uchun keng ko'lamda jang boshlandi. Dengiz qo'shini guruhi zimmasiga og'ir yumush tushdi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, farishtalar shaharchasini ozod qilishi shart. Film rejissyori Jonathan Lepsman, bosh rollarda Aaron Eckhart, Michelle Rodriguez va boshqalar suratga tushgan. День, когда Земля остановилась. Yer to'xtagan kun. Film o'zga sayyoradan kelgan yumaloq shar bilan boshlanadi. O'zga sayyoralik ogohlantirish uchun yerga tashrif buyurgan bo'lib, agar insoniyat urush va halokatlarni to'xtatmasa, yer tashqi tomondan yo'q qilinishini, aks holda bu omillar butun koinotga xavf tug'dirayotganini ogohlantiradi. Film rejissyori Scott Derrickson, bosh rollarda Keanu Reeves, Will Smithning o'g'li Jaden Smith va Jennifer Connelly suratga tushgan. Прибытие. Kelish. Sayyoramizning turli qismlarida noma'lum uchar jismlarning kutilmaganda paydo bo'lishi dunyoni hayratga soldi. O'zga sayyoradan kelganlarning niyatlari aniq emas. Butun dunyoning qurolli kuchlari to'liq shay holatga keltirilgan va insoniyatning eng yaxshi olimlari ularning maqsadlarini bilishga urinishmoqda. Film rejissyori Deni Villeneuve. Bosh rollarda Amy Adams va sizlarga Qasoskorlar filmidan tanish bo'lgan Jeremy Renner ishtirok etgan. День независимости. Mustaqillik kuni. Kunlarning birida osmonda noma'lum uchalli qopcha paydo bo'ladi va odamlar ular bilan bog'lanishga urinishadi. Lekin kutilmagan holda o'zga sayyoralik mehmonlar yerga hujum qila boshlaydi va tabiiyki yer ahli qarshilik ko'rsatishadi. Film rejissyori Roland Emmerich. Bosh rollarda Will Smith, Bill Pullman, Jeff Goldblum va boshqalar suratga tushgan. Mana birinchi o'ringa yetib keldik. Birinchi o'rindagi filmni har doim sevib tomosha qilaman. Chunki undagi bo'ladigan sujetlar, ya'ni aktyorlarning shu filmda ijro etgan rollari, ichidagi bo'ladigan voqealar juda ham yoqadi va o'z vaqtida bu film juda ham yaxshi kritikalar olgan film. Va biz vaqt o'tkazmasdan, har doimgidek vaqt o'tkazmasdan boshladik. Vayna Mirov, dunyolar jangi. Amerikan shaharlarining birida g'ayrioddiy ob-havo o'zgarishi yuz berdi va aynan bir joyga bir necha bor yashin tushdi. Uzoq vaqt o'tmasdan yashin tushgan joydan mexanik qurilma chiqib, odamlarni kulga aylantira boshladi. Odamlar qochishni boshlashdi.
Keyinchalik bu holat butun yer yuzida sodir bo'layotganligi ma'lum bo'ldi. Film rejissyori sizga tanish bo'lgan Terminal, Indiana Jones, Ustasi Farang va yana boshqa mashhur filmlarni suratga olgan o'sha mashhur rejissyor Steven Spielberg. Bosh rollarda Tom Cruise, Dakota Fanning va Justin Chadwicklar suratga tushgan. Dastur yakunida nima ham dirdim? Sizlarga yaxshi filmlarni tavsiya qiluvchi Muhammad. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisasi tugmasini, yoqqan bo'lsa like tugmasini, biror bir izoh qoldirmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada izohlar qoldirishni unutmang. Chunki biz uchun juda ham muhim bo'ladi. Va biz keyingi dasturimizda ko'rishguncha. Chao kakao azizlar.